Sadaka Rasulullah. Sadaka Rasulullah. فيما فسر فيما فصل فيما بلغ عن مولاه. فيما فسر فيما فصل فيما بلغ عن مولاه. İmam Buxoriy. 27. qism. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Go'sht olib kelgin degandingiz, opa. Rahmati, baraka top. Elektrdan qarzingiz bor ekan. Uydan hech kim chiqmabdi shekilli, eshik tagiga tashlab ketishibdi. Mana o'sha hisob varag'i. Qani? Voy ulay, 300 ming so'mmi? Qarang, 20 tiyini ham bor. Nega buncha ko'payib ketibdi? Yaqinda to'lovdik shekilli. Opa, qancha ishlatsangiz, shuncha yozadida, aslo undan ortiq emas. Nima qilish kerak unda? Elektrni kamroq ishlatish kerak, energiyani tejash kerak. To'g'ri, to'g'ri. Endi ortiqcha chiroqlarni ham, konditsionerni ham, kir yuvadigan mashinani ham o'chirib yuraman. Elektr choynakni ham, hammomda turgan isitgichni ham kamroq ishlatinglarda, opa. Ha, shu rosa isrof bo'lyapti ekan. Shu bitta elektrga 300 ming to'lasam-a? Yana 20 tiyini ham bor. Har doimgidek chiroqlar yoniq, televizor ham o'chirilmagan, noutbuk ham yoniq qolgan. Eh, xudoyim-a. Oyi, nima qilyapsiz? Hamma ortiqcha narsalarni o'chirib yuribman. Hamma narsa yonib qopdi-ku. Oyi, men qorong'ida uxlolmayman-ku. Televizor ko'rib yotib uxlab qolibman-da. Yo'q, bugundan boshlab qorong'ida uxlaysan. Televizorni ham o'chirib qo'yasan. O'tgan oydan 2 barobar oshib ketibdi elektrni puli. 2 barobar? Ha, chunki sen elektrni isrof qilyapsan. Hech narsani tejamayapsan. O'zingizchi oyi, o'zingiz ham tejamaysiz-ku. Xullas, bugundan boshlab ikkovimiz ham tejab ishlatamiz. Tejashni o'rganmaguningcha shu elektrni pulini ham birga to'laymiz. Iya, oyi. Birga to'lashga menda pul yo'q-ku. Senga beradigan puldan ushlab qolaman. Hasan amaki, mashinamni yuvib qo'ydingizmi? Gulzorni sug'orib olay, xolim. Keyin yuvib beraman. Yo'q, oldin mashinani yuvib bering. Men ketishim kerak. Iltimos. Xo'p, xo'p. Men nashriyotga ketyapman. Bu hafta zo'r maqola yozganman. O'sha chiqibdi. Suvdan tekshirishga kelishibdi, xonim. Bo'pti, yarim soatdan keyin ko'rishamiz inshaalloh. Xonim, mana bu suvga to'lov qog'ozi, to'lab qo'yarsiz. Iya, 500 ming so'mmi? Yana 57 tiyini ham bor. Voy, ulay, nima balo? Butun mahallani suvini pulimi bu? Nega butun mahalla bo'lar ekan? O'zingiz ishlatgan suv, xonim. O'zi ham bu oy rosa ko'p ishlatibsiz-da. Hasan amaki, ana u suv nega oqib yotibdi? O'chiring tez, tez bo'ling. Mana bu suvni ham o'chiring. Umuman ortiqcha suv ishlatmang. Tushundingizmi? Mashinangizni yuvmoqchi edim-ku. Bo'ldi. Endi mashinani bu suvda yuvmaysiz. Ana bo'ldi. Kun bo'yi bekorga suv oqib yotgan ekan-da, xonim. Bekordan bekorga suv isrof bo'layotgan ekan. Hamma jo'mraklarni tuzatib qo'ydik. Rahmat, Shavkat amaki. Suvdan qarzimiz ko'payib ketdi. Oyim ko'rib juda qo'rqib ketdilar. Faqat suvdan emas, elektrdan ham qarzimiz katta bo'lib ketibdi. Ha, kelgan qog'ozlarni ko'rib, oyimning mazalari bo'lmay qoldi. Tasavvur qilyapsizmi? Ha, ha. Mana xonim, bizning xizmat haqqimiz. Voy tavba, 500 ming so'm bo'ldimi? Ha, yana 95 tiyini ham bor. Oy yuragim, oy boshim, Umar, meni ushla. Imom Buxoriy? Onang yaxshimlar, Umar? Ha, xudoga shukur, yaxshilar. Haliyam to'lov degan so'zdan qo'rqayaptimi? Ha. Oyimni oldida pul, qarz, to'lov degan gapni aytmaydigan bo'ldim endi.
Bu muammoni tak tuyu bilan hal qilish kerak deb. Qanday qilib ustoz? Islom dini isrofni harom qilgan. Elektrni ham, umuman har qanday tabiiy boylikni ham ehtiyotlab ishlatish kerak. Islomda isrof qilish harommi? Albatta. Alloh taolo yenglar, ichinglar, lekin isrof qilmanglar. U zot isrof qiluvchilarni suymas degan. Sadaqallohul azim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esa musulmon odam ko'chat o'tqazsa yoki ekin eksa-yu undan qushmi, insonmi yoki hayvonmi yesa, bu uning uchun sadaqa bo'lib yoziladi deganlar. Sadaqa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ustoz, Misrdan keyin qaysi mamlakatga borgansiz? Aytib bering. Bu yerdan keyin Balx tomonga yurdim. U yer hozir Afg'oniston deb atalar ekan. Afg'onistonga nega bordingiz? Nima uchun bo'lardi? Hadis izlabdi. U yerda ham bir nechta raviylar bor edi. Ular bilan uchrashib, ba'zi hadislarni tasdiqlab olishim kerak edi. Bu oyingning xonasimidi? Ha. Mana, klinikaning xarajatlari. To'lab qo'yarsizlar. Umar, to'lov deyaptimi yana kimdir? Voy yuragim. Balxga xush kelibsiz, Muhammad. Bu uchrashuvni necha yildan beri kutamiz, ha? Men ham yurtingizni ziyoratiga, bu yerdagi ulamolar bilan ko'rishishga mushtoq edim, hazrat. Bir nechta roviylarni so'ragan ekansiz. Hammalari kelib, sizni kutib o'tirishibdi. Alhamdulillah. Jome'u Sahih kitobimni ko'p qismini Balxda to'ldirmoqchiman, inshaalloh. Kitobingiz tugamadimi hali? Biz uni allaqachon tugatgansiz deb o'ylagandik. Tugagan bo'lsa, bizga ham bir nusxa berib ketasiz deb xursand bo'lib yuruvdik. To'g'risi, bu kitobni yozishga shuncha yil ketadi deb o'zim ham o'ylamagan edim. Unday bo'lsa, yurtimizdan ketishingizdan oldin o'zingizdan bir esdalik qoldiring, ustoz. Tushunmadim, hazrat. Siz bilan ko'rishgani talab ilmlarni chaqirganmiz. Ularga kitobingizga kiritgan har bitta roviydan bittadan hadis aytib bersangiz. Shunda bizga ham sahih hadislarni qoldirib ketgan bo'lasiz. Biz esa o'sha hadislarga amal qilib yuramiz. Juda yaxshi. Har bir roviydan bittadan hadis aytib beraman sizlarga. Xullas, Balxdagi talabi ilmlarga har bir roviydan bittadan hadis aytib berdim. Lekin salkam mingta roviydan mingga yaqin hadis aytib berishim kerakligini o'ylab ham ko'rmagan ekanman. Nima? Mingta hadis deysizmi? Hada. Ular o'sha hadislarni yozib olib, o'zlarida saqlab yurishdi. Bir necha yildan keyin kitobimni tugatishim bilan bir nusxa ularga ham berib yubordim, Umar. Chunki shunday va'da bergandim. Oradan bir necha yil o'tdi. Dadajon, uyimizga qancha qoldi? 2 kunlik yo'l qoldi, o'g'lim. Tug'ilganimdan beri Buxoroni ko'rmaganman, a? Ha, sen tug'ilganingdan beri vatanga bora olmadim. Hadis to'plab yurib 10 yil o'tib ketibdi-ya. Kitobingiz hali ham tugamadi-ya, begim. Inshaalloh tugay deb qoldi, azizam. Buxoroga borgandan keyin yana safarga chiqasizmi, dada? Yo'q, kitobimni tugatmay turib safarga chiqmasam kerak. Mana shu kitobingizni deb 15 yildan beri safardasiz, begim. Deyarli barcha islom o'lkalariga bordingiz. Inshaalloh yana bir yilda tugab qolsa kerak. Xo'p desangiz, men ham yordam beraman, dada. Albatta, o'g'lim. Mana, alhamdulillah, 20 pora Qur'on yodladingiz. Jome'u Sahihga kiritgan hadislarimni yarmini yodladingiz. Shunday emasmi? Nihoyat Buxoroga yetib keldim. Onam meni nihoyatda sog'ingan ekanlar, mahkam quchoqlab, uzoq yig'ladilar. Ahmad o'g'lim o'sha va'dasiga muvofiq kitobimni tamomlashda ancha yordam berdi. Xuddi o'zimni yoshligimga o'xshab, ilmga juda chanqoq, g'ayratli bola bo'ldi. Lekin afsuski, onamning sog'liqlari ancha yomonlashib qolgan ekan. Men kitobimni tugatishim bilan birinchi nusxasini
albatta onamga hadya qilaman deb niyat qildim. Umar, onajon, mana o'sha Jami'u Sahih kitobim. 16 yillik mehnatim. Deyarli butun dunyoni kezib to'plagan hadislarim. Birinchi nusxasi sizga hadya. Alhamdulillah, o'g'lim. Kitobingni ko'rish ham menga nasib qildi. O'ziga shukr. Shu kitobni deb shuncha yil safarda bo'ldim. Hammasiga sabr qildingiz, qoyilman sizga. Senga qoyil, o'g'lim. Ilmni deb shuncha qiynalding. Musofirchilikda, yo'qchilikda yurding. Kasal bo'lding, och qolib daraxtni bargini yeding, lekin baribir maqsadingga yetding. Baraka top, bolam. Onajon, endi bir duo qilib bering. Bu mehnatlarim behuda ketmasin. Barcha makon va barcha zamonlarda insonlar undan manfaat olsin. Allohim, shu o'g'limni ilmidan butun insoniyatni manfaatlantirgin. Qiyomatda tarozi bossin. Sadaqa-i joriya bo'lib yozilsin. Ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadun rasululloh. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimon Ahror Yahyoyev. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyaj artistlaridan Muhammadjon Xo'jayev, Behzod Muhammad Karimov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Hilola Mannopova, Bobur Do'stmatov, Jasur Sharofiddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Sevara Payziyeva, Vasila Nozimova hamda Oybek Tohirov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. Rejissyor assistenti Muhammad Sodiq Akromov. Video muhandis Bekjon Mahmudov. 27-qism tugadi.